kun qo'limda faqat orzular bor edi. Yo'llar noma'lum, osmonlar uzoq edi. Bugun ortga qarab sekin kulaman. Har bir sinov uchun shukr qilaman. Yillar meni uzoqlarga olib ketdi. Begona yo'llarda yurishni o'rgatdi. Lekin qalbimda bir nur saqlanib qoldi. Umid degan chiroq hech so'nmadi. Ba'zan yomg'ir, ba'zan quyosh, ba'zan sinov, ba'zan bardosh. Shukr bugungi nafasim uchun, shukr yaqinlarim mehri uchun, shukr onamning duolari uchun, shukr oilamning kulgusi uchun. Men hali manzilimga yetganim yo'q, lekin yuragimda qo'rquv ham yo'q. Har kun yangi sahifa ochilmoqda. Hayot meni oldinga chorlamoqda. Farzandim kulsa, dunyo yorishar. Yorim kulsa, yuragim tinchar. Boylik emas, eng katta baxtim yonimdagi insonlar ekan aslida. Bir kun hammasi o'tib ketadi. Qoladigan faqat mehr bo'ladi. Yuraklarda qolgan yaxshi izlar